Müslüman mekteplerinin talim usulü ve dasturlarını isloh qilib, bolalarga ona tilida xat savod o'rgatgan ve yangilik g'oyalarini ilgari surgan o'quv yurtlari. Dastlab Qrimning Bog'chasaroy shahrida 1884-yil ma'rifatparvar Ismoilbek Gasprinskiy tomonidan tashkil etilgan va u usuli saftiya tadrijiy, ya'ni rivojlanuvchi tovush usuli maktabi bo'lgan. 19-asr oxirida vujudga kelgan jadidchilik harakati namoyandalarining asosiy maqsadlari birinchi navbatda xalqni bilimli qilish edi. Ularni dunyoviy bilimlar bilan qurollantirish edi va natijada aynan shu davrda Turkiston hududida dastlabki jadid maktablar vujudga keladi. 1893-yil Ismoil Gasparali Buxoro amiri Abdulahadxon taklifiga binoan Turkistonga tashrif buyuradi va aynan mana shu tashrifi davomida Turkiston sayohatlari degan risolasini yozgan va bu risolada yozishi bo'yicha u Buxoro shahrida bo'ladi, Samarqandda, Toshkent shaharlarida bo'ladi va bu shaharlardagi maktablarni, madrasalarni, bozorlarni ko'radi. Men deydi, kelgan paytim maktab va madrasalarda o'qish jarayoni tugagan bo'lsa-da men maktab va madrasalarga tashrif buyurdim va u yerdagi o'qish jarayoni bilan tanishish maqsadida o'qituvchilar bilan, mudarrislar bilan, talabalar bilan suhbat qurganimda ularga asosan diniy bilimlar o'qitilayotganligini guvohi bo'ldim deydi. Va deydi, o'zim umid qildimki deydi, aynan musulmon davlatlari Hindiston, Misr va boshqa hududlarda yangi usuldagi maktablar tashkil topgan bir paytda yaqin kelajakda Turkistonda ham xuddi shunday maktablar ochiladi degan fikrini bildirib o'tadi. O'z umidlarini ifoda etadi. Va oradan 4 yil vaqt o'tgandan so'ng aynan Buxoro shahrida birinchi jadid maktab ustiga keladi. Va bu maktabni ochilishi haqida ham biz mana shu Ismoil Gasparalining Tarjimon gazetasi orqali o'qishimiz mumkin. 1897-yil Buxoro shahrida asli pirmaslik bo'lgan Mulla Jo'raboy tomonidan jadid maktabi ochiladi. Va bu jadid maktabida yangi usulda ta'lim beriladi. Chunki Mulla Jo'raboy maktabchilik faoliyatini boshlashdan oldin savdo-sotiq bilan shug'ullangan va Istanbuldagi boshqa davlatlardagi taraqqiyotni ko'rganligi uchun o'zi ham aynan Buxoroda mana shunaqa yangi usullarni, yangi bilimlarni olib kelishga harakat qiladi va maktabni tashkil qiladi. Bu maktabni tashkil qilinganligi munosabati bilan Ismoil Gasparali bu maktabni qo'llab-quvvatlaydi. Va mana shu maktabga mingta sarmashq, ya'ni alifboni o'rgatadigan o'quvchilarga sarmashqni sovg'a qilishini aytadi va o'zini darsliklarini fors tiliga o'girib, chunki bilamiz, bu paytda Buxoro shahri aholisi asosan fors tilida so'zlashar edi va ularga mana shu o'zini darsliklarini fors tiliga tarjima qilib yuborishini bildirib o'tadi. 1908-yillarga kelib, Turkiston o'lkasida yangi usuldagi maktablar soni ko'paya bordi. Chor hukumatining ham ularni zo'rlik bilan berkitishga qurbi yetmay qoldi. Turkiston o'lkasiga yangi usuldagi maktablar ochish uchun muallimlarning ruxsat so'rab yozgan arznomalari ko'paydi. Hatto jadid maktablarini ochish taqiqlanib qo'yildi. Jadid maktablari shundayki, avvalo jadid mutafakkirlari jadidchilik harakatining o'sha g'oyaviy rahnamolari nihoyatda uzoqni bilgan va vaziyat bilan doimiy hisoblashgan insonlar bo'lgan, pragmatik insonlar bo'lgan. Ya'niki, yoshi katta, ma'lum dunyoqarashi qotgan insonlarga qanchalik ko'p ta'sir qilmang, ular albatta o'zlarining ko'nikmalari, malakalariga asoslanib hayotlarini davom etadilar. Ular o'zlarining siyosiy uzoq muddatli maqsadlarida bolalarning hali murg'ak qalbidan, bolalarning hali demak qotmagan o'sha hali rivojlanishda bo'lgan aqliy o'sishidan foydalanmoqchi bo'lgan. Shuning uchun maktabga asosiy ilinch deb qaraganlar. Shuning uchun ular maktablarining nomlarini qo'yayotganda ham demak ularning siyosiy maqsadlarini biz his qilamiz. Jumladan aksar juda ko'pchilik maktablarining nomi Turon deb atalgan. Ya'niki, Turon bu Amir Temurning davlatining nomi. Turon bu bir paytlar cheksiz sarhadlarga yoyilgan Oğuzxon davlatining nomi. Tarixda ikkita buyuk
Türkiy devlet bugün bosa, ikide cihan ne demek özüge karatken büyük devlet bugün bosa, bu Turan'dır ve bu Turan'ın iki paydağıdır. Biri Samarkand bosa, biri Buxoro. Şu noktayı nazardan, tarihke özünün müzaffer ajdatlarga, avlatlarga, özünün tarihtagi müzaffer utmuşunu izletiş üçün mekteplerini, gazetelerini, işte tiyatrlarını, her bir terbiye vasıtasını Turan namı bilen bağladı. Bir 1895-1910 yıllar arasında Turkistan'ın Toshkent, Samarkand, Qo'qon kabi barcha yirik shaharlarida, qishloqlarida, Buxoro amirligi va Xiva xonliklarida o'nlab usuli saviya maktablari ochildi. 1903 yillardan jadidchilik matbuoti uchun maxsus darsliklar tuzila boshlandi. Lekin bu ishlar g'oyat qiyin kechdi. Biroq mustabid hukumat va mahalliy mutasabblarning qarshiligiga qaramay, jadidlarning sa'yi harakatlari bilan usuli jadid maktablarning tarmog'i kengayib bordi. Mana shunday qilib biz bu maktabning faoliyatini 1900 yillarda ham davom etganligini ko'rishimiz mumkin. Mirza Salimbek Buxoro amirligi saroyida yuqori lavozimlarda ishlagan va o'zini Tarix Salimiy degan asarni yozgan. Bu va aynan mana shu asarida Mulla Jo'raboy maktabiga to'xtalib o'tadi. Demak, birinchi maktabchilik 19 asr oxiridayoq paydo bo'ldi. Keyinchalik oradan vaqt o'tishi bilan Turkistonda jadid maktablar soni ortib boradi. 1901 yilda Navarxo'r Abdurashidxonov Toshkent shahrida yangi usul maktabiga asos soladi. Va bu maktabi birinchi ochilgan paytda ibtidoiy sinflardan iborat bo'lgan 5 guruh tashkil qiladi va ularga 4 yil davomida boshlang'ich ta'lim berishni tashkil qiladi. Keyinchalik oradan biroz vaqt o'tgandan so'ng ikkinchi qism, ya'ni rushdiya maktablar, katta sinflar uchun sinflar ochadi va bu sinfi 2 guruhdan iborat bo'ladi. Har bir guruhda 20-30 odam bola o'qigan bo'lsa, ko'rishimiz mumkinki, Munavvar qorini mana shu yangi usul maktabida yuzlab bolalar ta'lim olgan bo'lib hisoblanadi. Va keyinchalik mana shu Munavvar qori o'zini maktabida iqtidorli yoshlarni tanlab oladi. Rushdiya maktabini tamomlagandan so'ng ularni maktabiga o'qituvchi qilib oladi va eng kuchlilariga yangi usul maktablarini ochish uchun yordam beradi. Endi maktablarni tashkil qilish uchun Buxoroda aytganimiz Mulla Jo'raboyning o'zini puli bor edi, savdogar edi, o'zini mehmonxonasida maktab ochdi. Lekin Munavvar qori Abdurashidxon bilamizki, mudarris oilasidan chiqqan. U savdogarlarga o'xshagan, boylarga o'xshagan, juda ham ko'p puli yo'q edi. Va natijada aynan mana shu Toshkent shahar boylarini tashabbusi va yordami bilan mana shu Muhiddinxo'ja uyida, Toshkentlik boy savdogar Muhiddinxo'ja uyida mehmonxonasida maktabni tashkil qiladi. Ikkinchi nomlar asosan Najot deb nomlanadi. Ya'niki ilmdan o'zga najot yo'q bo'lmag'ay ham. Bu bir hadis, bu bir musulmon insonlar o'sha hech bir muhokama qilmaydigan bir haqiqat va shu haqiqatni demak maktabga joylab va shu haqiqatda o'qiyotgan bolalarni tafakkuriga demak ma'rifni bir najot sifatida ko'rsatmoqchi bo'lgan. Boshqa maktablar ham Toshkentlik boy savdogarlar, saxovatli boylar mehmonxonalarida tashkil etiladi. Biz bu haqda arxiv hujjatlarida ma'lumot uchratmasak-da deyarli, lekin davriy matbuot materiallarda, maqolalarda mana shu Toshkent boylarini, savdogar boylarini, Buxoro boylarini, aynan jadidlarni qo'llab-quvvatlaganligi, yangi ochilayotgan maktablarda o'zlarini mehmonxonalardan joy berganliklarini ko'rishimiz mumkin. Va oradan 2 yil vaqt o'tgandan so'ng Samarqandda ham 3 jadid maktab tashkil etiladi. Bu 3 jadid maktabini tashkil etilishini boshida Mahmudxo'ja Behbudiy turgan va shogirdlari, safdoshlari Sidiqa Ajziy, Hoji Mo'yin, Abduqodir Shakuriylar Samarqand shahrini 3 hududida yangi usul maktablarini tashkil qiladilar. Va mana shunday maktablar soni tobora ortib boraveradi. 1908 yilda Buxoroda Abduvohid Munzim va Satiniy Ayniylar yangi usul maktablarini tashkil etdilar. Abduvohid Munzim bilamiz, Buxoro amiri saroyida faoliyat yuritgan, mirzolik qilgan
Ve bundan tashqari mana shu o'zini uyini mehmonxonasida maktab tashkil qiladi va mana shu maktab dorlik bilan shug'ullanadi. Endi jadid maktablar tashkil qilingan paytda ularni oldida turli vazifalar turardi. Birinchisi o'zlarini malakalarini, tajribalarini orttirish, chunki bu an'anaviy maktablarga o'xshab qolmasligi kerak edi. O'sha paytda bilamizki, 13 asrdan boshlab har bir masjidning yonida maktablar tashkil qilingan va bu maktablarda shu xalqni bolalari kelib ta'lim olishgan va aynan yangi usul maktablari boshqacha tartibda sinfxonalarni yorug' va ularni parta va stullar, javonlar bilan ta'minlash masalasi, kitoblar bilan, daftarlar bilan, xaritalar, globuslar bilan ta'minlash vazifasini o'z oldlariga qo'ygan edilar. Va aynan jadid maktablar tashkil etilgan paytda dastlabki o'quvchilarni o'quv qurollari bilan ta'minlash uchun Istanbuldan, Qozondan, Orenburgdan turli kitoblar, o'quv qo'llanmalar, darsliklar, xaritalar, globuslar olib kelinadi. Jadidlar taraqqiy etgan musulmon mamlakatlari maktablari Ismoil Gasprinskiyning usuli jadid maktabini o'rganishlari natijasida usuli jadid maktablari uchun darsliklar kam bo'lganligi tufayli o'zlari darsliklar yozdilar. Va mana shu o'qituvchilar endi o'zini malakasini oshirishi zarur bo'lib hisoblanadi va aynan Mahmud Xo'ja Behbudiy haj ziyorati safarida bo'lganda o'zini qasti safar, ya'ni haj safari taassurotlarini yozib qoldirgan bo'lib hisoblanadi va u safari davomida asosan maktab va madrasalarga e'tibor qaratganligi, u yerdagi ta'lim jarayoni bilan tanishganligi va aynan mana shu o'zini ko'rganlari asosida Samarqandda yangi usul maktablarini tashkil qilishda e'tiborga olganligini aytib o'tadi. Abduqodir Shakuri jadid maktabini boshqarayotgan paytda, muallimlik qilayotgan paytda, bu paytda Qo'qonda Tatar taraqqiyparvari tomonidan ochilgan maktabga borib, u yerdagi maktab jarayoni bilan tanishadi, tajriba almashish maqsadida. Va Buxorodagi Abduvohid Munzum va Sadirning ayniylar Abduqodir Shakuri maktabiga kelib, dars jarayonlari bilan tanishadi, imtihon jarayonlari bilan tanishadi va biz bundan ko'rishimiz mumkinki, Turkiston jadidlari turli hududlarda, shaharlarda, markaziy shaharlarda jadid maktablari, yangi usul maktablari tashkil qilgan bo'lsalarda bir-birlari bilan aloqada bo'lib, bir-birlariga yordam berganliklarini ko'rishimiz mumkin. Va endi maktab darsliklari asosan Istanbuldan, Qozondan, Orenburgdan olib kelinganligi uchun Istanbuldan olib kelingan darsliklar Usmonlida, Qozon, Orenburgdan olib kelingan darsliklar esa tatar tilida bo'lganligi uchun Turkiston aholisi Toshkent va Samarqand, Farg'onada turkiy tilli, ya'ni o'zbek tilida so'zlashuvchi yoshlar bo'lganligi uchun ularda biroz qiyinchilik tug'dirar edi. Buxoroda forsiy zabon bo'lganligi uchun yoki Buxoro amirligini bekliklarida asosan o'zbeklar yashaganligi va ularga ham o'zbek tilidagi, turkiy tildagi darsliklarga ehtiyoj bo'lganligi endi jadidlarni oldiga keyingi bir muhim vazifani qo'ydi. Endi ular nafaqat maktablarda muallimlik qilish, balki bu maktablar uchun o'zlari o'quv qo'llanmalar, darsliklar tayyorlashlari kerak edi. Va aynan bu ishni ham Munavvar qori, Mahmud Xo'ja Behbudiy, Abduvohid Munzum, Sadirning ayni, keyinchalik Abdurov Fitrat, Usmon Xo'jalar va boshqa jadid bobolarimiz amalga oshirganligini ko'rishimiz mumkin. Yangi usul maktablari uchun maxsus binolar qurilmagan. Ular xususiy bo'lib, ko'p hollarda maktab uchun muallimning o'z uyidan yoki biron bo'sh turar joy binolaridan hamda ba'zi shaxslarning tashqi hovlilaridan foydalanilgan. Chor hukumati amaldorlari bunday maktablar milliy madaniyatning o'sishiga yordam berishidan cho'chib, podshoh hokimiyati uchun xatarli deb hisobladilar. Shuning uchun ularning faoliyatini bo'g'ib qo'yadigan turli tadbirlar ko'rildi. Ismoil G'asparali ikkinchi bor 1908-yilda yana bir Turkistonga tashrif buyurgan paytda bu maktablar faoliyati bilan tanishadi. Abduqodir Shakuri maktabiga boradi, Buxoroda Qoradagi jadid maktablar bilan tanishadi, Toshkentdagi jadid maktablar bilan tanishadi va mana shu maktablarda o'quvchilarni bilimni tezlik bilan o'zlashtirayotganliklarini e'tirof etadi. Shuning bilan birgalikda doimiy shiori tilda, dinda birlik shiori bilan bo'lgan Ismoil G'asparalining asosiy maqsadi
U Turkistonlik bo'ladimi? U Qirg'iz Tatar bo'ladimi? U Qozonlik bo'ladimi? Orenburglik bo'ladimi? U Usmonlilik bo'ladimi? Bularni hammasini Ozarbayjon bo'ladimi? Arman bo'ladimi? O'rta turk tili shakllanishining tarafdori edi va turkiy xalqlar bir-birini bilishi kerak. Agar ular bir-birligini bilsa, tilini bilsa, dinda birlik bo'lsa, ular jipslasha oladi degan fikrni olg'a surgan edi. Xuddi shunday fikrni biz Abdurashid Ibrohimda ham ko'rishimiz mumkin. Mana shu tatar dunyosining yirik bir yana vakili, taraqqiyparvar, milliy ozodlik kuychisi. U mana shu Turkistonga tashrif buyurgan paytda 8 oycha Toshkentda, Samarqandda va Buxoroda bo'ladi. Va aynan Samarqandga Mahmud Xo'ja Behbudiy va Abduqodir Shakuriyning maktabini faoliyati bilan tanishish uchun borgan paytda ularni millat qahramoni deb ataydi. Ularni mana shu jadid maktabi ochganligi, bu maktabda faoliyati uchun aholidan bir so'm ham pul olmasdan o'zlari boylarni, savdogarlarni yordami bilan maktabni moddiy ta'minotini ta'minlayotganliklarini e'tirof etib o'tganligini ko'rishimiz mumkin. Yangi usul maktablarida dunyoviy fanlar bilan bir qatorda diniy darslar ham o'qitilgan. Alifbe kitobi bilan alifboy Qur'oniy ham o'rgatila boshlangan. Dunyoviy fanlardan fizika, kimyo, geometriya, aritmetika, geografiya, ayrim maktablarda 4-sinfdan rus tili ham o'qitilgan. Rus tilidan imtihonlar Toshkentdagi 2 bosqichli rus tuzem maktabida o'tkazilgan va o'quvchilar bilimi 5 balli tizim asosida baholangan. Yangi usul maktablarida yuqori sinflar uchun fizika, kimyo, geometriya kabi o'quv fanlaridan o'zbek tilida darslik, o'quv qo'llanmalari bo'lmagan. Muallimlar bu fanlar bo'yicha tatar, turk tillarida nashr qilingan qo'llanmalardan foydalanishga majbur bo'lganlar. Ayrim muallimlar o'zlari darsliklar yozib, shu asosda ta'lim berganlar. Endi muallimlarning xususiyati bilan jadid maktablari bir-biridan demak chiqargan o'sha kadrlariga qarab farq qiladi. Masalan, Samarqandda Hoji Muin maktabida tarbiyasini olgan yigitlarning aksar qismida adabiyotga nisbatan muhabbat kuchli. Adzining maktablarini bitirib chiqqan yoshlarda san'atga, adabiyotga, umuman hayotga bir yaratuvchilikka nima baland, ixlos baland. Munavvar qorining namuna maktabida, u kishining ta'siri ostida bo'lgan Xoniya maktabida o'qigan bolalarda esa olimlikka da'vo kuchli. Ya'ni Munavvar qori o'zi bir katta olim inson edi. U demak siyosatchilikka da'vo kuchli. U siyosat odami edi. Qayerga borsa, Turkiyada bo'ladimi, Misrda bo'ladimi, Tatar yurtida bo'ladimi, demak, Germaniyada bo'ladimi, ular orasida u kimyoda o'qishi mumkin, lekin siyosatdan tashqarida yashay olmaydi. U dunyo siyosati bilan qiziqadi va o'sha bir paytda pedagoglik bilan qiziqadi. Shogirdlar yetishtirishga harakat qiladi. Zohiriy maktab bilan boshqa Farg'onadagi ibodiy maktablariga qaraydigan bo'lsak yoki bo'lmasa Xorazmdagi jadid maktablari, Buxorodagi jadid maktablari hammasida o'ziga xos bir ruh bo'lgan. Bu ruhni o'sha farzandlar o'zlarining hayotining oxirgi kunigacha saqlab turgan. Va ulardagi eng muqaddas qadriyatlar demak ularning hayotini mazmunini tashkil qilgan. Agar shu yerga kelganda hayot mamot masalasi bo'lib qoladigan bo'lsa, ular mamot yo'lini tanlagan. Demak, cho'lpon aytganidek, yo bor bo'lish, yo yo'q bo'lish, yo'q yarash. Rossiya imperiyasi dastlab hokimiyatni egallab, bosqinchilik bilan Turkistonni egallab, Turkiston general gubernatorligini tashkil etgan paytda ta'lim jarayoniga va diniy masalalarga jiddiy e'tibor qaratmaydi. Biz dedi dini ulamolardan, mutasib ulamolardan qo'rqmaymiz dedi. Biz dedi yangi usul maktablardan va ularning egalaridan qo'rqishimiz kerak. Chunki aynan mana shu yangi usul maktablarida bizga qarshi yangi bir kuch tayyorlanishi mumkin degan fikrlarni aytadi. Va aynan 1905-yilda Samarqandda bilamiz, Registon
majmuası var ve mana şu Registon majmuasidagi masjidlarda Tillakori masjidida cuma namozlari o'qiladi. Va aynan mana shu Registon maydonining hududigacha namozxonlar kelgan bir paytda Asraumovni vakillarini yordami bilan Samarqandlik mana shu Samarqandliklarni cuma namoziga tashrif buyuradi ularning vakili va jadid maktablar aynan cuma namozidagi amr ma'rufda qoralanadi. Cuma kungi amr ma'rufdan so'ng deydi bizni mana shu maktablarimizda taftish boshlandi. Lekin aynan mana shu taftish jarayonida Mahmudxo'ja Behbudiylar maktablarda hech qanaqangi bir siyosiy maqsad ko'zlamaganligi, bu maktablarda diniy bilimlar bilan birgalikda dunyoviy bilimlar o'qitilayotganligini ko'rsatib berganlardan so'ng bu maktablar faoliyatini to'xtatisha olmaydi. Va keyingi to'lqin 1914-yilda boshlanadi. Mana jadid maktablari 1897, 1901, 1903-yillarda rivojlanib borayotgan bir paytda 1914-yilda ularning soni yanada ko'payib ketdi. Chunki aynan mana shu 1901, 1903-yillarda jadid maktablarga qabul qilingan iste'dodli yoshlar xayriya jamiyatlarini tashabbusi bilan İstanbul'ga, Bog'chasaroyga ta'lim olish uchun yuborildi. Va zamonaviy bilimlarni olib kelib, ular o'zlarini mana shu ustozlarini yoniga qanotiga kirishdi. Bularni shu o'rinda aytib o'tishimiz mumkinki, Buxoroda Abdurrahim Fitrat, Usmonxo'ja, Atoxo'jalar va boshqa ko'plab jadidlar mana shu 1909-1913-yillarda İstanbulda tahsil olib kelganlaridan so'ng Buxoroda yangi usul maktablari tashkil qiladilar. Samarqand gazetasida aytilishi bo'yicha, aynan mana shu 1914-yilda Buxoro amirligi hududida. Bilamizki, bu paytda Buxoro amirligida Buxoro shahri markazi va uni atrofidagi 11 ta kichik tuman, bundan tashqari 27 ta beklik bo'lgan. Va aynan deydi, mana shu Buxoro amirligi hududida 40 tan ziyod jadid maktablari tashkil qilinganligi va o'z faoliyatini boshlaganligini ko'rishimiz mumkin deydi. Va aynan bu maktablarni Usmonxo'ja dastlab o'zini amakisini uyida tashkil qiladi va o'quvchilar sonini oshib borishi natijasida keyin bugungi kunda mana davlatimiz rahbarining topshirig'iga ko'ra Usmonxo'ja uyi qaytarildi va jadidchilik muzeyi tashkil qilinayotgan uyni ikkinchi qavatida mehmonxonasida ikki xonali jadid maktab tashkil qiladi. Ularning har birida 30tadan 60ta bola tahsil olganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari Mulla Vafo, Abdurrahim Fitratlar Buxoro shahrida va Qarshida, Shahrisabzda, Qorako'l tumanlarida yangi usul maktablarini tashkil qiladilar. Va o'zlari bilan birga Istanbulda tahsil olib kelgan yoshlarni bu maktablarni mudiri va muallimi qilib tayinlaydilar. Va mana shu maktablar soni Toshkentda ham, Samarqandda ham, Buxoroda ham ortib boradi. Yangi usul maktablari zamonaviy o'zbek milliy maktablarining ilk bosqichi bo'lgan. 1918-yilgacha O'zbekiston hududida 104 ta yangi usul maktablari bo'lib, ularda 10343 ta bola o'qigan. Yangi usul maktablari 1918-19 o'quv yilidan davlat maktablariga aylantirilib, xalq maktablari nomini olgan. Jadid mutafakkirlari jadid taraqqiyparvarlari juda uzoqni ko'zlagandi. Agar o'sha kuch, o'sha ta'sir, o'sha demak, ilm yoshi kattalarga sarflanganlarida edi. Ular ko'zlari bilan ko'rgan qiyinchilikka yoki bo'lmasa murakkablikka duch kelganda o'zlarining oldingi ilmlariga qaytardi. Lekin ular maktabdagi yosh bolalarga solgani uchun biz bugun o'sha tariximizning yig'lab o'qiydigan, kerak bo'lsa iftixor bilan o'qiydigan, kerak bo'lsa qalbimizni to'rida saqlaydigan bir muqaddas tarix bor. O'sha 20dan 30dan endi oshgan odamlarni biz bemalol milliy qahramonlarimiz deb ataymiz. Ular to'g'ri janglarda katta bir qurollar bilan kimlargadir nima qilgani yo'q. Ular demak o'zlarining jonlarini, qonlarini shu yo'lda sarflash orqali o'sha darajalarni o'ziga oltin haykal qo'yib ketdilar. Va o'sha qisqa muddatlarda boshqa odamlarga,
şu vatan mehrini, şu demek millet aşkligini taşlab gittiler. Demek şu devirde Uzbek milleti ularning o'sha paytdagi qahramonligini unutmagan holatda, balki o'shalarning evazigadir milliyatchilik saqlanib qoldi. Qaysidir ma'noda qishloqlarda asosiy millat demak o'zligiga sadoqatda qoldi. Buning uchun o'sha 30-yillardagi yoki bo'lmasa undan oldinroq jadid taraqqiyparvarlarining ekib ketgan urug'lari yoki sarf qilgan o'z jonlari, qonlari bunga xizmat qildi deb aytishimiz mumkin. Bugun haqiqatan ham biz o'sha tarixning xazaralarining tagida qaysidir ma'noda qatlarida qolib ketgan tarixni biz ko'rib hayratga tushyapmiz. Demakki, jadid maktablari o'z maqsadlariga erishgan va bu maktablar, bu maktabchilik, bu ta'lim tizimi yashovchan ekanligini isbotlagan. Bugungi kunda bizda demak maktablarimizda, ta'limimizda dasturul amal bo'ladigan bir haqiqiy o'zimizning milliy maktabimiz bor ekanligini isbotlab turibdi. Munavvar qori bolalarga murojaat qilib shunday dedi: "Siz ham turing, ey o'rtoqlar, yurt orzusin yoshlar saqlar. Qo'lga ishni tez ol o'rtoq."